Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, salomatmisizlar, Sherali Jo'rayev muxlislari. Endi kechadan beri, ilgari kundan beri ro'zani kunda Sardor Mamadaliyevning gaplariga chiqmay turuvdim. Hozir bir yosh yigit ekan, 26 ga kirgan ekan. Chiqib tushunarsiz gap gapiryapti. Hali u bola tushunmaydi ko'p narsani. Menimcha shularning shogirdlari bo'lsa kerak edi. Sardor Mamadaliyevda yana falonchini shogirdlari bo'lsa kerak. Xullas kalom deyaptiki, Shohjahon bilan Zohir Shohga pulga to'ymayapsizlarmi? Yoki sizlarga nima yetmayapti deb arzot qilibdi. Shu ukamiz eshitib oling uka. Bu Shohjahon Zohir Shoh qo'lida ishtima yo'q. Sherali Jo'rayev tiriklik paytida shartnomalarni qilib bo'lgan. Birov meni o'lganimdan keyin ashillama aytsa, orqasidan pul tushsa menga degan niyati bo'lmagan Sherali Jo'rayevda. Sizlar ko'zingizni kattaroq oching, yosh yigit ekansiz, yaxshi gapirar ekansiz, muloyim bola ekansiz. Sizni bir bog'ingiz bo'lsa, bog'ingizga men kirib indamasdan xohlagan joydan olma terib chiqib ketsam, siz xafa bo'lmaysizmi, ishtima qilmaysizmi? Bularni bog'idagi narsa-ku bu. Dadasi yaratib ketgan bog' bu. Bu qo'shiqda albatta so'rashga majburli bu odam. Kim bo'lishidan qat'iy nazar odam. Ana Muhammad Ziyo marhamatli yigit 5-6 ta yaxshi qo'shiqda aytgan. Shu qo'shiqlarda ham avtorskisi bor. Sizlar tushuninglarmi? Ha deb og'zingizlarga kelsa Shohjahon, Zohir Shoh yomon ko'rsatavermanglar. Bu Shohjahon, Zohir Shohlar u kim chiqdi, kim gapirdi, ishi ham yo'q ulardi. Mualliflik huquqi bor bu yerda. Rizanova bilan Sherali Jo'rayev shartnomasi bor bu yerda. Hali u bolalar chidayapti. Nechta odam aytyapti, indamayapti. YouTube'ga kirib ko'ringlar. Kim xohlagancha qilib Sherali Jo'rayev qo'shiqni aytib yotibdi-yu. Muncha u bolalarga yomon nima qilaverasizlar. Xalq nima deysizlar deb. Xalq hech qachon sizlarning gapingizlarga qo'shilmaydi. Qo'shilsa ham 100 ta 200 ta mana kommentariyasini ko'ramiz nechtaligini. Odamni yomonlash juda oson. Siz hozir mana shu yerda men muftiy hazratlarining mualliflik huquqi to'g'risida gapirgan gapini qo'yib, hozir sizga gapiryapman. Shuning uchun uka, siz tushunmagan narsangizni gapirmang. Kiring, davlat qonun qoidalariga kiring, mualliflik huquqiga kiring. Mana o olimlardan gaplarni eshitinglar. Ana Rizanova bilan shartnomalarni bilinglar. Ukalar, unaqa yoshligingiz uchun men uka qilib gapiryapman, uka qilib gapiravermayman men. Sizlar sal tushunib, bilib, birovni qora qilish oson, o'zingiz ham uyatganingizdan gapiryapsiz. U yaxshi emas bu. Uka, ko'zingizni ochib oling. Davlatda, qonunda ishlariga ko'z nima qilmaysiz. Kechagindali advokat chiqdi, shu Jo'rayevlarda advokatiman dedi. Mana bo'larkan advokat. Qachongacha shunaqa bo'ladi? Nima bular Sherali Jo'rayevning qo'shig'idan boshqa qo'shiq yo'qmi? Ortiq Otajonov bor, G'ulomjon aka bor, ana kattalar bor, Ozodbek Nazarbek. Aytsa o'shalar qo'shig'ini bir buzib. Sherali Jo'rayev tirikligida endi Sardorning o'ziga aytaman, ertaga bitta chiqish qilaman, Sardorning o'ziga zo'r gaplarim bor. O Shohjahon Jo'rayev dadang mendan 3-4 yosh katta degan gaplariga javob bermovdimmi? Ertaga men Sardorning o'ziga bitta alohida gap chiqaraman. Shu mavzuga aylanib ketmasin deb indamayapti turdim. Endi bu sizni chiqishingiz noto'g'ri uka. Uka, siz bunaqa g'alvalarga aralashmang. Bular pulni hididan mas'ul bo'lgan odamlar bular. Sardor o yana bittasi bor, pulni hididan mas'ul bo'lgan. Odam inson o'zi yaratish kerak. O'zi yaratmadingizmi? Foydasi yo'q uni. U birovniki tamom. U novvoy bo'lasizmi, kitob chiqarasizmi, gazeta chiqarasizmi? Shuning uchun aqlingizni, fikringizni yig'ib chiroyli gap gapirdingiz. Bundan buyog'i ham aqlingizni, fikringizni yig'ib
chiroyli muomala qiling. Kerak bo'lsa, mana telefon nomerimni qo'yib qo'yibman. Salomat bo'ling. Men Sharxondan Bahodir Yapon degan odamman. Men Sherali Jo'rayevning yonida yurgan odamman. Sekin telefon nomerimni qo'yib beraman, xolos telefon qilavering. Omon bo'ling. Lekin yaxshi bola ekansizda, shuncha yaxshi gapirib qo'ydim.